assalomu alaykum aziz suhbatdoshim zebinus ahmedovaman psixiatr psixoterapevt psixologman qirqdan ortiq kitoblar psixologik kitoblar avtoriman psixomed klinikasini rahbari bo'lib insonlardagi charchoq holat xo haqida fikr yurita boshladim bilasizmi kelishadida aytadiki charchab ketdim zebinis opa deydi keyin man nimadan charchadingiz degan savol berishni boshladim men o'rnimda siz bo'lganingizda ham nimadan charchadingiz o'zi derdiniz va butun dunyo psixologlari charchoqni nimadan kelishini fikrlab quyidagi charchoq turlariga bo'lishdi birinchisi professional charchoq ya'ni inson o'z kasbidan kelib chiqib kasbidagi fizik tanasiga yuklama miyasiga yuklama qilishi kerak bo'lgan ishlarni ko'pligiga asoslangan yuklamalarni ko'tara olmasligi tufayli professional charchoq paydo bo'ladi professional charchoq tanasiga yuklama berilgan bo'lsa inson bir kunda nechi soat ishlayotganligi va qaysi og'ir vazifalarni kompyuterda necha soat ishlayapti tanasi qaysi og'ir yuklarni ko'taryapti qaysi boshqaruvda yoki qaysi fikr almashinishda muloqotda ko'p qolib ketyaptiki bu insonni resurslari bir tubi ko'rinib qolgan qo holatda charchoq hissi paydo bo'lyapti qilayotgan ishingizdan kasbingizdan zavq ololmas ekansiz charchoq sizni e, ishlashga pul topishga e, zavq olishga ham xohishingizni yo'qotib tashlaydi hammasidan to'ydim degan fikr paydo bo'ladi shuning uchun birinchi charchoq bo'lishi bilanoq charchoq nimadan kelib chiqayotganligini bir o'ylab ko'ring va o'zingizni kasbingizdan kelib chiqib mana shu charchoqdan chiqib ketmoqchimisiz yoki e, o'sha kasbdan voz kechib chiqib ketasizmi agar voz kechsangiz sizga boshqa kasblar bormi agar yo'q desangiz ana shu kasbni ichida bo'la turib charchoqni yo'qotish usullarini o'ziz uchun o'ylab toping ikkinchi charchoq emotsional charchoq deyiladi ya'ni insonni hissiyotlarini ichida ketmas charchoq nimagadir hamma joyim charchab ketyapti og'riyapti emas kam quvvat emas charchab ketyapti uyg'onsa ham charchayapti uxlasa ham charchayapti dam olsa ham charchadi bu emotsional charchoq charchoqlarni ichida eng og'irrog'idir emotsional charchoq bilan birgalikda o'sha hayotda zavq topolmaslik hayotda bir bir xursandchilik topolmaslik maqsadga erishish uchun kuch topolmaslik birga kelsa emotsional charchoq demak depressiyani ko'rinishi deb ataymiz emotsional charchoq charchagan odamlar hayotdan sovugan ko'ngli qolgan qandaydir bir hech narsa ko'ziga yorqin ko'rinmayotgan bo'lsa siz to'g'ridan to'g'ri doğrud, psixiatr nevropatolog psixoterapevt shifokor psixologni qabuliga borishingizni taklif etaman <tessizakos> emotsional charchoqdan chiqib ketish uchun sizga rohat baxsh qiladigan hayotingizdagi yorqin narsalar farzandlaringiz qurshovi yaxshi ovqatlar pishirib yeyish yoki sizni qiynagan azoblagan voqea hodisalarni orqaga tashlash agar ularda yechim bo'lmasa agar yechimsizligiga qarab ham qiynalishdan to'xtash kerakligini o'zingizga maqsad qilib ko'ring undan keyingi charchoq aytaylikki garmonal charchoq deyiladi garmonal charchoq bu insonni masalan ayollarni meno pauzada yoki hayz holatidan oldingi va keyingi gormonal o'zgarishlar pallasiga gə to'g'ri keladi emotsional charchoq e, kimnidir juda yam agressiv qilib qo'yib agressivligidan e, birdaniga hali yig'lab olishlaridan birdaniga e, qiynalib olishlaridan hamma dunyoni tashvishi miyasiga toq qaytib kelib o'sha inson qiynalishidan paydo bo'lsa demak siz endokrinolog qabuliga borishingiz kerak va qalqansimon bez faoliyatini garmonlar faoliyatini tuxumdonlar faoliyatini erkaklik jinsiy a'zolaridagi faoliyatlarini tekshirishingizga to'g'ri keladi yana bitta charchoqni turi munosabatlar charchog'idir bilasiz inson qarir ekan charchadim degan gapni ko'p gapiradi va ha, hayotini bir e, nurli qarigan pallasida inson charchab charchab e, hech narsaga qodirligini his qilmay qo'yadi xuddi shunaqa oilaviy munosabatlar er xotin munosabatlari qo'shnichilik e, qandaydir bir yaqinlar bilan yoki e, e, hayotda majbur bo'lgan hamkorlar bilan munosabatdagi e, muammolar ham oxir oqibat insonni charchatadi va siz endi aytasizki mana shu muammolardan to'ydim shu odamni xarakteridan to'ydim shu o'zim shu narsani ichida yurib botqoqlikka cho'kib to'ydim deydigan gapni hech kim bilmasa o'zingiz bilan o'zingiz gaplashganda o'zizga shunaqa gaplar aytayotgan bo'lasiz keling charchoq sizga hech qanaqa bir foydali emasligini bu narsalarni xuddi shaxmatni doskasini qo'yib qo'ygandek qilib o'sha toshlarni shaxmat toshlarini iqa beqa yoqqa beqa yurar ekansiz qanday yechim qanday mot qilish kerakligi haqida o'ylab ko'rish kerak bunda siz psixolog yordamiga psixolog qabuliga muhtojsiz va albatta ichingizni bo'shatib to'kib sochib va real maslahatlar bilimlar olib mana shu charchoqdan ham chiqib ketasiz degan umiddaman hurmatli aziz suhbatdoshim charchash hayotdan charchash kasbdan charchash oiladan charchash va ba'zan sevgidan ham charchab ketish og'ir holat bo'lishi mumkin bizga murojaat qiling yengillik bilan davolash maslahat berish va psixokorreksiya qilib sizni tuzatish yo'llarini taklif qilamiz farzandlaringiz charchog'i oiladagi o'zizni munosabatlaringiz kasbkoringizdagi charchoqlarni olib tashlash yo'llarini ko'rsatamiz va bitta charchoq qolib ketdi uyquga to'ymaganlikdan uxlamaslikdan charchab ketish bu ham nevrozni bir ko'rinishi ana shu uyqusizlikdan charchab ketishda ham bizga murojaat qilsangiz bo'ladi doktor zebinso sahifamizga instagram telegram hamda youtube sahifalarimizga murojaat qilib mana shu savollaringizga javob olib to'g'ridan to'g'ri bizga ulanib hayotingizni ravon nurli qilish uchun qadam qo'yishingiz. albatta biz sizga to'laqonli javob beramiz